Pul planlarga, orzularga, maqsadlarga keladi. Va pul keladigan insonni qancha pul ishlatishga tayyorligiga qarab keladi. Qancha pul ishlatishga tayyorligiga qarab keladi. Qancha pul ishlatishga tayyor bo'lsiz, shuncha pul keladi. Agar siz 1000 dollarni butunlay ishlatib olishga tayyor bo'lsiz, siz 1000 dollar tortib ola olasiz real hayotingizdan. Agar siz 2000 dollarni ishlatishga tayyor bo'lsiz, 2000 dollar tortib olasiz. Agar siz 5000 dollar ishlatishga tayyor bo'lsiz, siz 5000 dollar tortib olasiz. Farqi yo'q, lekin pul maqsadga qarab keladi. Agar sizda o'zingizga har oy faqat 1 million yoki 2 million ishlatish mumkin, qolgan pul ishlatish mumkin emas, yig'ish kerak. Sarpaga, suruqqa, uyga, puyga, somsa qilishga, dasturxon qilishga, uy qurishga, mebel olishga degan sizga qiziq bo'lmagan zerikarli narsalarga ishlatish bo'lsa pul kelmaydi. Pul faqat ketish uchun keladi. Pul faqat ishlatilishi uchun keladi. Va pul ishlatilishi ketishi uchun pulni siz xohlagan summani siz ishlatishga tayyor bo'lishingiz kerak. Sizga savol. Nega millioner millioner bo'la olgan? Nega milliarder milliarder bo'la olgan? Sizga savol. Chunki u million ishlata olgan. Chunki u milliard ishlata olgan. Qancha ko'p ishlata olsangiz, shuncha ko'p ola olasiz. Qancha kam ishlatsangiz, shuncha kam olasiz. Men o'zim qarindosh urug'larim orasida ham, tanish bilishlarim orasida ham ko'p ko'rganman, ko'p kuzatganman. Pulga nazar kevatganida yig'ib qo'yish kerak, borida yig'ib qo'yish kerak, borida asrab qo'yish kerak. Chunki любой moment kelmay qolishi mumkin degan iqrorli bor bizda. Bizga u singdirilgan, unda bizga aybimiz yo'q. Bizga просто bu tashqaridan, tashqi muhitdan kirgizib, uqtirib qo'yilgan narsa. Va bu vaziyatni o'zgartirish uchun siz tushunishingiz kerak. Pulni yig'adigan bo'lsangiz ham aniq maqsadga yig'ish kerak. Aniq vaziyatga yig'ish kerak. Agar siz hozirgi kunda o'zingizga 100 dollar zo'rg'a ishlatsangiz, sizga faqat 100 dollar keladi. Ishlata oladigan, ishlatishga ruxsat beradigan summa keladi. Ruxsat bera olmasangiz o'sha summani ishlatishga, u hech qachon kelmaydi. Sayohatga borish uchun siz kamida 500 dollar biletga ishlatishingiz kerak. Davayta hisoblaymizda taxminan. Endi agar Turtsiyani olsak-da, endi Qozog'istonni olsak 100-200 dollarda bilet, samolyot bu. Endi poyezdda borsangiz ancha arzon. Biz Turtsiyani olamiz hozir, eng yaqin, eng reklama ko'p qilingan joyda. Demak, qarang. Так. Biz 500 dollar olaylik biletga. 800 dollar, 1000 dollar uzog'i bilan 800 dollar gostinitsaga olaylik, deb. Bu уже 1300 bo'ldimi? Va yo'lda shopping, kamida shoppingga mayli yana 600 dollar qo'shaylik shopping. 1900 dollar. 1900 dollar sizga Turkiyaga kerak. Kamida olamiz hammasini, deb. Kamida. Bu pulga rostdan ham borib kelsa bo'ladi bemalol 1900 ga. Tushunib oling. Lekin 1900 sizga sayohatga keladi qachonki, qachon siz shu pulni butunlay ishlatishga tayyor bo'lsiz. Shu pulni butunlay o'zingizga berishga tayyor bo'lsiz, achinmasdan, ekonomit qilmasdan, tejamasdan, qilib ishlatishga tayyor bo'lsangiz, o'zingizni yaxshi ko'rgan holda qo'lingizdan ushlab yur jonginam. Maza qilamiz, xohlaganimizni olamiz degan ravishda bera olsangiz, ishlatishga tayyor bo'lsangiz keladi.
bo'lmasam kelmaydi. Agar men tejamkorlik his tuyg'usida yashaganimda hozir. Hozir mana men bu joyda, bu uyimda $400 to'layman arendaga. Undan tashqari yeb ichishingiz bor-da, yashashingiz bor. Undan tashqari yoqqa-yoqqa borasiz, kiyim-kechak olasiz, xullas. Agar xuddi shu pulga O'zbekistonda yashaganimda, конечно, 3 barobar kam yashardim. Agar shu pulni hisoblab o'tirganimda, o'tiraverardim O'zbekistonda. O'sishim bo'lmasdi. Chunki yoqda uyim bor, joyim bor, yoqda arenda to'lashim kerak emas-da. Qaytanga shu pulga kiyinaman, o'tiraman bu yoqda arenda to'lab-da, yashayotgan joyimga deb o'tirsam, o'tiraveraman, o'sishim bo'lmaydi. Ammo bergan sari kelyapti. Men maza qilib bergan sari maza qilib kelyapti. Yengil bergan sarim yengil kelyapti. Yengil nima qilaman o'zimdan? Beramanman. Yengil kelyapti. Sababi oddiy sabab shuki prosta man aniq maqsadlarim bor. Pulga bemalol qarayman, menga pul har bir maqsadimga keladi. Menga ko'p klientlar aytadi, klientlar bilan ishlayotganimda shunaqa sizni seminarlaringizni eshitdimda, keyin borib targ'ovat sentrga kiyindim. Hayotimda birinchi marta bitta borishda 10 millionga kiyindim. Bitta borishda kamida eng ko'pida 2 millionga kiyinardim. 2 milliondan ortiqqa kiyinmasdim. Siz eshitdimda gaplaringiz amayli ancha bo'lgan shunaqa qilmaganingizga bir o'zimni xursand qilay dedimda 10 millionga kiyindim. 10 millionga kiyingandan keyin ichimda aytdim, "Oy, rossa ko'p ishlatvardim. Bo'ldi, endi bularni 2-3 yil kiyaman." dedim. O'shandan boshlab pul to'xtadi, boshqa pul kelmadi. Ko'p pul ishlatsangiz pul keladi dedingiz, nega menda ishlamadi? Farqi nima? Farqi u o'zini to'xtatdi. Boshqa menga pul kelmaydi dedi. Yetadi menga dedi. 3 yilga yetadi dedi. Bo'ldi, 3 yillik kiyimi pul to'xtadi. Tushundingizmi? 3 yillik kiyimi pul to'xtadi. 3 yil har sezonda almashtirish kerak bo'lgan kiyimi pul to'xtadi kelish. A pul maqsadga, xohishga keladi. Kiyinsiz kiyinishga keladi. Tillaga xohlasangiz tillaga. Sayohatga xohlasangiz sayohatga. Faqat siz shu pulni ketkazishga tayyor bo'lsangiz bo'ldi. Shu pulni bemalol, beminnat ketkazishga, teg-pegini surishtirmay ketkazishga tayyor bo'lsangiz bo'ldi. Tushundingizmi? Endi qarang. Bugundan boshlab harakat qiling. Ilojingiz boricha, sharoit boricha pulni erkinroq ishlatishga, xohishingizga qarab ishlatishga. Xohishingizni asosga olgan holda ishlatishga. Va pulni o'zingizga pul ketkazmatganda erkin ketkazishga va farzandlaringizga ketkazmatganda ham erkin ketkazishga. Farzandlaringizga masalan iPhone, Samsung telefon yoki telefon Mi oberayotganingizda ana senga telefon oberdik, qara. 3 yil menga g'ing demaysan deysizlarmi? Aytib bo'ladimi shunaqa? Qara, 3 yil menga telefon demaysan yoki tam 2 yil menga telefon demaysan, shuni yetkazasan deysizlarmi? Menga 3 yil telefon demaysan, 2 yil telefon demaysan degani, menga 3 yil, 2 yil telefon olishga pul kelmaydi degani. 3 yil, 2 yil kelmaydi, undan keyin keladi degan, lekin hozir kelmaydi menga degan. Tushundingizmi? Agar siz unga oson qarasangiz, siz tushunishingiz kerak. Farzandingiz iPhone xohlayaptimi? Demak, sizni iPhone obera oladigan qurbingiz bor ekan, siz tushuna olmayapsiz, uni anglolmayapsiz. Farzandingiz planshet xohlayaptimi? Demak, planshet obera oladigan qurbingiz bor ekan. Har obera olganingizda, har ololganingizda, har hayotingizni kachestvasinida, hayotingizni kachestva nima edi o'zbek tilida? Качество o'zbek tilida nima edi? Sifati. Hayot, rahmat, hayot sifatini yaxshilashga harakat qilgan saringiz, sizni darajangiz oshadi. Ongingiz darajasi kengayadi, hayotga nazar kengayadi, nazar kengaygan sari sizni hayotingizga pul kirib kelishi kengayadi, yengillashadi, osonlashadi.